Тапочка larni oldim hammasini. O'ldirdi. Hozir man sizga ko'rsataman deding a? Чётко sakrayman dedingmi? Va'da berib, va'dangdan chiqmading. Yomon qildi, qoringa dadang tushdi. 100 marta ko'rsatdim. Ay, yana ham. Egilamiz, yaxshi, tizzangni ko'p. Yaxshi, давай, sakra. Пошел, ап. Молодец, пошел, пошел, пошел. Четко, молодец, yaxshi. Sal pal. O'rtoqlar, birinchi marta bular hammasi sakrab ko'ryapti. Birinchi marta umrida. Suvda qo'rqadigan odamlarimiz. Давайте, sakrang. Umuman suzmaganlar bular hech qaysi. Оп. Молодец, ketdik. Orqamacha suzib ketamiz. Gazni bos. Ketdik, orqamacha suzamiz. Qo'rqmang, ketdik. Yaxshida. Sekin sekin. Тапочка larni ko'tarib olib ketolmayapti bular. Hammasi birinchi marta. Rostini aytyapman, qanaqadir хейт emas, videoni postga chiqarish uchun emas. Именно rostdan gapiryapman. Bor narsani aytyapman sizlarga, o'rtoqlar. Bular hammasi uchalovi birinchi marta kelib turibdi. Birinchi marta deganda suvdan qo'rqardi, qatnayotgandi. Bular endi yaqinda boshlashganda. Sakrashni ham bilmasdi, sakrashyapti, suvdan suvga yaqinlashmasdi. Тапочка ni olib borib beraman, bo'ldi, darsni tugataman. Ya bismillah, kattalarimizni sakratyapmiz. O'rganyapmiz sakrash. Пошел. Babang, замедленный съёмка qilamiz keyin. Oyog'ini qo'l qildik. Mana yerda bir 5 metr oldin ikkinchisini qarang. Boshing beket. Shoshilma, boshing yana ko'p. Daqaning yopishtirib ol dedim. Bo'ldi. Tush, qo'l bilan, qo'l bilan, qo'l bilan. 5 million просмотр bo'ladimi deyman u. Ha? Ha, chiqmadi. Наклоняемся. Ketdik qo'l bilan up. Mana. Birinchi marta sakrayapti umrida. Чётко sakradi.